Mamlakatimizda joriy yilni insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili deb nomlanishi inson manfaatlari, huquqlarini ta'minlash, qadrini ulug'lash islohotlarining yangi bosqichini boshlab berganini isbotlab turibdi. Bugun odamlarning og'irini yengil qilish, muammolarga yelkadosh bo'lish uchun mahallalarda 4 ta sektor hamkorlikda ish tashkil etmoqda. Natijada shahardagidan qolishmaydigan sharoitga ega hududlar soni kun sayin ortmoqda. Bu boradagi ishlar tizimli tashkil etilgan. Birgina prezidentimizning 2022-2023 yillarda mahallalar infratuzilmasini yanada yaxshilash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida imzolagan qarori bilan respublikamizning barcha hududlarida ulkan bunyodkorlik obodonlashtirish ishlari amalga oshirilmoqda. Jumladan Namangan viloyatining Chortoq tumanida birinchi bosqich doirasida Chortoq tumanidagi 22 ta mahallalarda ulkan bunyodkorlik ishlari amalga oshiriladi. Ichimlik suv tarmoqlari tortish va bir dona suv inshooti qurish uchun 13 milliard, ichki yo'llar ta'miri uchun qariyb 21 milliard so'm mablag' ajratilishi ko'zda tutilgan bo'lib, shuningdek elektr tarmoqlari tortish va 3 transformator o'rnatish ishlari ham rejalashtirilgan. Ushbu bunyodkorliklar uchun jami 34 milliard so'mlik qurilish ta'mirlash ishlari amalga oshiriladi. Raqamlarni hayotiy misollar orqali ifodalaydigan bo'lsak, Chortoq tumanidagi Komillik mahallasida 1,5 kilometr yo'llarni asfaltlash ishlari jadallik bilan olib borilmoqda. Aholi uchun har tomonlama sharoitlar yaratilmoqda. Bunyodkorliklar mahalla ahlini quvonchiga sabab bo'layotganini ularning fikrlari ham isbotlab turibdi. 1990 yilda bu ko'chaga yangi aholilar ko'chib kelganmiz. 30 yildan beri biz mosha asfaltlanmagan chang ko'chalarda farzandlarimiz o'ynab kelardi. Hozir maktabga borish uchun ham juda qiynalardi. Hozir shunda prezidentimiz tarafidan shunda bir qulaylik imkoniyat yaratib berilyaptiki, mahallalarimizda asfaltlash ishlari amalga oshirilmoqda. Hamda ichimlik suvidan qiynalardik. İçimlik suları hem tola xonadolarda tortilib tarmoqlarga ichimlik suvi ham yetkazib berildi. Oldindan chuqur minnatdorchilik bildiraman. Prezidentimizga katta rahmat. Bizga shunchalik sharoitlarni qilib mahallalarimizni asfalt qilib berishyapti. Mana ichimlik suvlari tushirilgan oldilari bunaqa bo'lmasdi bizda. Suvlarni tashib ichilardi ariqdan yoki bo'lmasa kanal tashib ichganmiz. Mahalla do'stlar hamma xursand. Boshimiz ko'kka yetdi. Prezidentimizning 408-chi qarorlarini ijrosini ta'minlash maqsadida Komillik MFA Ko'lobod ko'chada 1 km asfaltlash ishlari olib borilmoqda. 15 ta texnika, 2 ta katok, 2 ta ukladchik jalb qilganmiz. 30 ta ishchilar. Loyihaning qiymati 958 million bo'lib, hozirgi kungacha 500 metr qismini asfaltlash ishlarini olib bordik. Tez orada yakunlaymiz. Chortoq tumani mahallalarida har qadamda bunyodkorlik, qurilish ishlariga guvoh bo'lasiz. Tengdosh Bo'lon mahallasiga toza ichimlik suv tarmoqlari tortish ham aholining ko'p yillik muammosiga barham beradigan bo'ldi. Mahalladoshlar tasvirga olish vaqtida bugungi kunlardan shukronalik hissi bilan yashayotganliklarini yashirib o'tirishmadi. Suvni ilgari 1-2 km joydan tashirdik. Hozir endi har xonadonda eshigini tagida, uyida vodoprovod chiqib yotibdi. Suv egan. Bunga hukumatimizga rahmat. Hukumatimiz mana shunaqangi ko'p xalqqa yordam qilyapti. Xalqimiz qiynalmasin deb. Mana bahor yaxshi keldi, bahorga obodonlashtirish ishlari bo'lyapti. Biz hammamiz ham qariyalar ham qo'limizdan kelgancha yordam qilyapmiz. Endi mana ko'chalarimiz bu vodoprovod kelib tushgandan keyin yana asfalt bo'lar ekan, xalqimizga bu ham yaxshi. Xalqimiz xursand. Qishloqni qayta ko'rsangiz hamma narsa borda. Xalqni yaxshi yashash uchun prezidentimiz xalqqa juda katta mehribonchilik qilyapti. Prezidentimizga rahmat. Davlatimiz bundan ham obod bo'lsin. Xalqimiz yaxshi yashasin. To'kil-chachillik bo'laversin. 3000 nafardan ortiq aholi istiqomat qilayotgan mahallada ichimlik suv quvurlari eskirgan, bir necha kilometr masofadan suv tashib ichilar edi. Endilikda 2 kilometrdan ortiq masofaga suv tortilib, aholi xonadonlariga ob-hayot kirib boradigan bo'ldi. Bunda albatta mahallalar infratuzilmasini yaxshilashda beshlik asosida ish tashkil etilgani ham muhim omil bo'lib xizmat qilmoqda. Aholini ish bilan ta'minlash, bandligini oshirish bilan birgalikda infratuzilmasini, aholini yashash turmush tarzini yaxshilash maqsadida mana ekan prezidentimiz 2022 yil 25 oktyabrdagi 408 sonli qarorlari bo'yicha mana suv tortish ishlari, mana bitta ko'chamizni asfalt qilish ishlari 2023 yilga reja qilingan. Bundan tashqari open budget, ya'ni ochiq budget orqali Sadoqat ko'chamizni asfaltlash ishlariga
rejani kiritganmiz. İçimlik suvi muammosi qiyin hududlardan yana biri Turkiston mahalla fuqarolar yig'ini sanaladi. Aholining ko'p yillik muammosiga chek qo'yish borasidagi harakatlar bugun o'zini oqladi. Ushbu mahallada ham 9.1 km masofaga suv tortish ishlari boshlab yuborilgan. Aholi tez orada 100% toza ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Boshqaruv tizimida o'ziga xosligi bilan ajralib turgan mahalla institutini o'rnini oshirish borasidagi harakatlar tizimli tashkil etilmoqdaki, bu eng avvalo hamyurtlarimizning farovon turmushlarini ta'minlashga, hayot darajalarini yaxshilashga qaratilgani bilan ahamiyatli bo'lmoqda. Bundan tashqari Chortoq tumanida aholini uy-joyga bo'lgan talabini qondirish borasidagi ishlar ham ishchilik bilan olib borilmoqda. Tumanning Do'stlik mahallasida 2022 yilda 12 ta ko'p qavatli turar joylar qurilib, foydalanishga topshirilgan edi. Bu kabi bunyodkorliklar joriy yilda ham davom ettirilib, 3 ta ko'p xonadonli uylar barpo etilishi rejalashtirilgan. Ayni vaqtda bitta uyda pardozlash ishlari olib borilmoqda. Qolganlarda esa shaharsozlik hujjatlari tayyorlanmoqda. Bu qurilishimiz jarayonida birinchi o'rinda sifatga e'tibor qaratganmiz. Dizayn ustida ishlayapmiz. Hozirgi paytda pardozlash ishlari olib borilyapti. May oyida xonadon egalariga topshiramiz. Hozirgi paytda fasad qismini bazalt qoplamasi bilan qoplayapmiz. Bu energiya tejamkorligini tejash maqsadida va issiqlik tizimini maksimal holatda ushlab turishga yordam beradi binoni. Hozirgi paytda yana quyosh batareyasidan foydalanishni harakatini qilyapmiz. Shu quyosh batareyasini ham qo'yib, iste'molchilarga topshiramiz shu holatda. Quyosh batareyasi energiya tejamkorligini yana bir bor oshiradi va xonadon egalariga ham qulay bo'ladi. Mavzuga oid fikrlarni viloyatning o'ziga xos maftunkor tabiatiga ega hududlaridan Yangi Qo'rg'on tumani misolida davom ettirmoqchimiz. Yangi Qo'rg'onda ham qurilish bunyodkorlik ishlariga allaqachon kirishilgan. Yangi Qo'rg'on tumanida joriy yilda aholini uy-joy bilan ta'minlash maqsadida Qo'rg'on massividan 63 ta yer maydoni ajratilgan. Hozirgi kunda ushbu yer maydonlarini tender savdolar orqali qo'yish berish uchun lotlarga ajratib tizim orqali yuklangan. U tizimdan hozirgi kunda 3 tasi savdosi bo'lib, qurilish tomonidan boshlang'ich shaharsozlik hujjatlari tayyorlanmoqda. Ushbu uylarimiz yil oxirigacha bitib foydalanishga topshiramiz. 200 ta oila uy bilan ta'minlanadi. Ayni vaqtda tuman aholisini toza ichimlik suvi bilan ta'minlanganlik darajasi 68.3% bo'lib, yil yakuniga qadar ushbu ko'rsatkichni 72% ga yetkazish ko'zda tutilgan. Buning uchun esa kerakli barcha chora-tadbirlar ko'rilgan. Prezidentimizning 408-inchi sonli qarorlariga asosan tumanda 28 ta mahalla kiritilgan bo'lib, qiymati 33 milliard 502 million so'mlik. Voqala bajarilish ko'zda tutilgan. Shundan ichki yo'llarni ta'mirlash bo'yicha sement beton 1.5 km, shag'allash 10.5 km hamda asfaltlash 14 km bajarilish ko'zda tutilgan. Bularning mablag'i 9 milliard 414 million so'm ajratilgan. Ichimlik suv ta'minotini yaxshilash bo'yicha jami 10 ta mahalla kiritilgan bo'lib 20 milliard 350 million so'm ajratilgan. Shundan 69 km tarmoq tortish, 8 ta tik quduq kavlash ko'zda tutilgan hamda 2 ta tik quduqni ta'mirlash belgilangan. Elektr ta'minotini yaxshilash bo'yicha 6 ta mahalla kiritilgan bo'lib 1 milliard 425 million so'm mablag' hisobiga 319 ta tayanch usturlari o'rnatilishi hamda 10.5 km tarmoq tortilishi belgilangan. 2 ta mahallaga 2 ta yangi transformator o'rnatilishi belgilangan. Qolaversa, 2 ta maktabni isitish tizimini yaxshilash belgilangan bo'lib, hozirda bu maktablar ta'mirlashlar yakunlanib, foydalanishga topshirilgan. Bekobod mahallasi ham ichimlik suvi tarmoqlari tortish ishlari deyarli yakunlanish arafasida. Turi 10.6 km masofaga tortiladigan tarmoq natijasida mahalla aholisining barchasi toza ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Bundan bekobodliklar mamnun. Mahallamizdagi har bir yashovchi juda ham xursand. Ilgari shu 500 metr 1 kilometrgacha bo'lgan masofadan ichimlik suvini tashib olib kelardi. Hozir hamma uyiga vodoprovod turubalari yotqizilib, shu yashash uchun qulay sharoit yaratilyapti. Xudo xolasa xalqimiz, mahallamizdagi har bir fuqaro mamnun bu qilyotgan ishdan. Aqlli inson bugungi bo'layotgan ishlarimizdan o'ta quvonib, minnatdor bo'lib yashaydigan davrga keldik. Ilgari bu
yaşaş için şarait bulmayan davranlarda düzeyem kıyım bulgandı yaşaşta. Bana o dağın mimatı şükür rahbarlarımızı, adılığına siyasetimle, prezidentimizi şu çıkarken kararları asasında düzeyem yakışı işlerini taşırılıklarını yaptı. Bunun için hanımımız bir yakadan baş çıkarıp şu kılını yapken işlerine yordamlaşmamız gerek. Mahallamızda 30% suyla tamamlanan geldi bugün. İlgeri 70. yıllarda kurulgan. İnşaatlar hemen eskirip koygan tarmağla. Şimdi ondan taşkarı 70% joyda içimli su bulmagan. Şimdi bana hazır hürmetli prezidentimizle 48. kararları bilen 16-8 kilometre tarmağı tartılıp içimli su bilen 725'te hanıdan 4200'te ahalı taze içimli su bilen tamamlanır. Çünkü yani koşumca katta Çarrahamız bu arada katta en ahirge modeldeki svetoporlarını ornatı verişti geçekin. Hudutlarda aholinin toz içimlik suvu bilen ta'minlanganlik derecesini aşırış, içimlik suvu ta'minotini yaxshilash bugungi kunning dolzarb masalalaridan biriga aylangan. Buni birgina quvur yotqizish ishlarini qisqa vaqt ichida sifatli tarzda yakunlangan ham ko'rsatib turibdi. Bizi Namangan viloyat Yangiqo'rg'on tumanining dehqonobod mahalla fuqarolar yig'ini 1983 yilda tashkil bo'lgan. Şu yerge 85. yılda ahalı kut çıkışı başlayandan beri içimlik su taminatı ya da okun su taminatı bulmadan. Fakat yine şu dalam ayda onları çıkarılırken zahop sudan treçilik kılıp şeyden içip yürüyordu. Bana prezidentimizin kararına asosan Dekanımot Mahalla Fukarolarının ahalısını içimlik suyundan taminlanırken buldu. Hazır yükünde Dekanımot Mahallası da içimlik suyunu kılış için 760 hocayla yaşaydı. Şunlarda içimli suyla tamamlaş için bana işçiler işlep durdu. Hazır günde halkımız kursan bulu yaptı. Yakın günlerde içimli suyunu tamamlaştı. Dolayı yetkisi bir iş yerken. Ahalımız hazır bu bulu yaptıken işlerden kursan bulu yaptı. Lekin hazır tarmaklarını tortul yaptı. Ahalının her bir konadanlarını eşikten kekizi birlerdi. Her bir konadanlığa 760 hocayla her bir konadanlığa içimli suyunu tamamlaştı için liniyalar tortilyapti hozir. Tuman Yangiqo'rg'ondagi eng baland hududda joylashgan mahalla. 3000 nafardan ortiq aholi istiqomat qiladi. Mahalla ahlini ichimlik suv muammosi uzoq yillardan buyon qiynab kelardi. Ayni vaqtda tik quduq kovlash ishlari olib borilyapti. Tez orada tumanliklarni ham xonadonlariga ob-hayot kirib boradi. Shahardagidan qolishmaydigan sharoitlar yaratiladi. Prezidentimizga katta rahmat. Mana shu ish ko'chalarini asfaltlash, aholini shu toza ichimlik suv bilan ta'minlash maqsadida shu tarmoq tortish ishlarini mana hozir avji shu ishlar bo'layaptiki. Mana hozir shu mahallamizda bitta tik quduq qazish ishlari olib borilyapti. Mana shu ishlar amalga oshirganligi uchun bizning fuqarolar, shu tuman mahalla fuqarolarining yig'ini juda ko'taringi ruhda. Mamlakatimizda insonparvarlik tamoyili asosida olib borilayotgan ezgu ishlar qurilish bunyodkorliklarda o'z aksini topmoqda. Zero jamiyatning kichik bir bo'g'ini hisoblanmish muqaddas go'sha oiladagi totuvlik, farovonlik, yurtimiz obodligi va ravnaqini ta'minlashga xizmat qilaveradi.